Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yana Qo'shko'pirga keldik. Мокрый asfaltda tayyorladik. Кухонный mebel 10 kun burun o'lchab ketib. Xudo xohlasa, bitirib keldik. Stollar иранский bo'ldi. Gaz o'yma gaz, ustlarini ayna qo'yib, vidlatib ishlab berdik. Светлый кухонный bo'ldi. Stollari zo'r yaltirab turibdi. Asan bu gaz yaxshi yapsin deb nani ko'p ko'pmiz, suv ko'p ko'pmiz. Tovoq qo'ydanlari bor. Ne uchun ko'pmisizlar? Ava. Yaxshi yapsin deb turibmiz. Keyin eshik mebelga kelgan bo'lsa, bemalol заказ beraverasizlar. Nomerlarimiz 99lik 021 38 32. Asan. Usta bosh kulcha tilini qo'shib ajratib bering hali. 3 xil bo'lib yanadi bu. Ha. Ya 1, ha, yana 3 metre o'chib yaqin endi. 2 yana endi bo'lib yanadi 3. Ana xudo xohlasa, bemalol заказ beraverasizlar. Кухонный mebel, to'y mebel, уголок divan, kafe bar hammasidan ishlab beramiz. Xudo xohlasa, yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarimiz ham yetib boradi. Ham hamma o'zining bahosini bilib borasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi ustanovkamiz Qo'shko'pira bo'ldi. Mebelni ko'rsatamiz. Mana mebeldan boshqacha bo'lib chiqdi. Oxirgi funksiyada мойка qo'yib berdik. Quloqlari yaxshisidan qo'ydik. Ko'rsatib o'ting. Qashiq qo'yadigan mexanizmlar dolchik, yaxshi o'zi tortib ketadi. Sifati yaxshi. Sifatini garantiya qo'yib beramiz. Mebelimiz ko'nglingizga o'rnadimi, ag'a? Yaxshi, rahmat, zo'r. Ajoyib. Yaxshi, yaxshi kunda ishlating, sog' bo'lasiz. Rahmat, sizlar ham sog' bo'linglar. Esa yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Nechik mebel kerak bo'ladigan bo'lsa, кухонный mebel, to'y mebel, уголок divan, kafe bar hammasidan ishlab beramiz. Esa hammangizga rahmat, sog' bo'linglar. Nechik mebel kerak bo'ladigan bo'lsa, заказ beraverasizlar. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yana xudo xohlasa Qo'shko'pirga keldik. Мокрый asfalt цвет da, светлый кухонный заказ beradilar, bitirib tayyorlab olib keldik. Mana bir qator aytib o'tadigan bo'lsak, stollari иранский. Мойка ning eng oxirgi piskasidan qo'yib berdik. O'zlari olgan ekanlar, ustiga yotib berdik. Kimga shunday mebellar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Nomerlarimiz 99lik 021 38 32. Xudo xohlasa, кухонный mebel, to'y mebel, уголок divan, kafe bar hammasidan ishlab beramiz. Esa yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarimiz ham yetib boradi. Nechik Mashhur aka, kuningiz o'rnadimi? Zo'r, zo'r, xudoga shukur, ajoyib. Rahmat, sizlar ham. Alarmi ya ishlatamasdan? Yo'q, ben olmayapman. Ha, bo'ldi. Yaxshi, sog' bo'ling. Yaxshi, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yana xudo xohlasa Qo'shko'pirga keldik. Заказ beradilar beradi 10 kun burun. Uzatib tayyorlab olib keldik. Buni bir xato aytadigan bo'lsak, akrildan tayyorlanib turibdi. Qo'llab mexanizmlar hammasi yaxshisidan o'zi tortib ketadi. Tovoq qo'ydani bor, мойка si ichida yana. Nechik mebel kerak bo'ladigan bo'lsa, xudo xohlasa aytaverasizlar. Кухонный mebel, to'y mebel, уголок divan, kafe bar hammasidan ishlab beramiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Nechik ko'nglingiz o'rnadimi? Zo'r, zamonli. Yaxshi, sog' bo'lasiz. Xudoyim yaxshi kunlaringizda xizmatingizni qilsin. Yaxshi, yoqqan bo'lsa layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Keyingi videolarimiz ham yetib boradi shunda.